keyin Samir Vladislavich bilan kelishib olish bildirilgan o'sha yillari yoshartirgan sostav qilib pul uchun emas, biz faqat jamoa uchun o'ynardik u paytda, chunki biz o'zimiz ko'rsatib turib, o'zimiz akademiyadan chiqqan bolalar edi. Masalan 5-6 oylik oylik olmaganmiz, 10 ta 12-tagacha adashmasam mukofot pullari qolib ketardi. Qandaydir shu yosh o'yinchi Hojiakbar va Alijonovga imkoniyat berildi. Uyga kelasiz, ishonmaysiz shu darajaga shunaqa bo'ldim, shu jamoadan ketdim. Davron Hoshimov deganda o'sha juda ham qo'pol, ko'p qizil kartochka oladigan futbolchi o'sha xayoliga keladi. Mana shu nima bilan bog'liq? Paxtakor bilan Navbahorni Paxtakor laganat bo'lsa, bir hafta oldin yozishmaymiz ham Telegramda, gaplashmaymiz ham, daje o'yinga chiqqan trapda ham so'rashmaymiz ham. Ha, maskani kiyib olsan deb qo'yadi. Yo, qo'yor deymanda, shu mana shunaqa. Eng katta mukofot puli premiyani qaysi o'yinda? Igor bilan ko'p gaplashib turardik. Menga aytadi Davron deyapti. Daje shunaqa bosim ostida bo'layman, uyimning oldidagi do'kondan narsa olmoqchiman deyapti. O'sha do'konchi daje deyapti, narsasini sotmadim menga deyapti. Yo'lda bordik, Falastindan anani o'tdik, Izroildan o'tdik, har xil voq anaqalarni ko'rdik, ya'ni urush anaqalarni ko'rdik. Umuman bizga bunaqa o'yin bo'lishi haqida ham gap umuman aytmagan, naborot o'zi bu narsaga qarshilik bo'lardi. O'zim chunki o'zim guvohi bo'lganman shu o'yinlarda. Davay sivonda chiqamiz, bugun boy bo'ladi, uramiz bugun, davay bizni o'yin deb. Davron Hoshimov Maykor laqab bilan chaqirsadi. Mana shu laqabni olishingiz tarixi qanaqa bo'lgan? Kim ishlatgan birinchi marta? Davron aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammalaringizga. Chempionat a'zo kuzatuvchilariga. 12 yildan beri katta futboldasiz, lekin birorta ham katta intervyu bermagan ekansiz paytgacha. Video intervyu umuman yo'q ekan. Bunga sabab nima? Yoqtirmaysizmi yoki yo'q, mana video murojaat qilgan birinchi marta kelishim. Ko'pincha masalan, og'zaki yozma tarzda intervyular berardim. Uncha ko'p taklif ham bo'lmagan, to'g'risini aytsam, 2-chi, 3-chi marta taklif bo'lishi shu bu safarga nasib qildi, shunga anaqa qilib keldik. Bu yilgi mavsum haqida turli salbiy ijobiy fikrlar bor. Siz uchun chempionatni 2022 yil mavsumi qanaqa o'tdi? To'g'risini aytsam, bu yil men uchun Superliga ancha qiziqarli o'tdi deb o'ylayman. Hamma komandalar, jamoalar har bir ochko ham oltinga teng ochko bo'ldi. Ayniqsa oxirgi 4 ta tur o'zi juda og'ir turlar bo'ldi. Unga qaramasdan hamma turlar o'yinlar yaxshi saviyada o'tdi deb o'ylayman masalan. Chunki biz Poliyada o'ynaymiz, har bir raqibimizni chiqqandan keyin juda сразу ko'rinadi-da sizga qanchalik qarshilik ko'rsatayotgani bilinadi o'yinda uje. Shunaqalar, shu narsalarda bu yil ancha sezildi-da bu narsalar. Masalan, Navbahor jamoasiga kim qarshi o'ynasa уже как футболист bilamiz, sapernigizga qaraysiz, raqibingizga уже qanchalik uni ko'zidagi ko'zidagi jilaniyasi, ko'zidagi anaqasini ko'rib turib, bo'ldi bugun bizga qiyin bo'lar ekan, yaxshi o'yin bo'lar ekan deb o'yin davomida analiz qilib bordik-da. 26 tur biz 26 tur shunaqa o'tdi bo'ldi. Navbahor juda ham ajoyib mavsum o'tkazdi, lekin O'zbekiston Kubogi finalida va o'sha chempionat oxirgi turlarida bo'y berildi, oltin medallar. Bu futbolchilarning kayfiyatiga salbiy ta'sir qildimi? O'zbekiston Kubogiga keladigan bo'lsak, biz O'zbekiston Kubogiga qattiq tayyorgarlik ko'rgandik. Mana bilsalaringiz agar, biz guruhimiz ham kuchli tushgandi. Guruhdan tushgandan keyin masalan polfinal qadar yaxshi-yaxshi jamoalar bilan harakat qildik. Endi nasab bilan tushdik finalda. Shu nasabga imkoniyat boy berganimizdan keyin shu murabbiylar shtabi, viloyat hokimimiz hammasi bizga yana o'zimizga ishonch bildirishdi. Bizni hech kim tanqid qilishmadi. Ilib fikrlar bildirib, yana qo'lib, yana shans borligini aytishdi. Shu bilan bolalar bilan o'zimiz kelishib oldik. Yana shuncha ish qildik 1 yil davomida, shu 3 ta tur qoldi. Yana shu turda ham endi yuzimiz yorug' bo'lib ketsin shu yerdan deb qolgan 3 ta turda bolalar bilan kelishib, hamma bizga ko'maklashdi. O'shani hisobiga shu oxirgi turgacha raqobatlashdik hamma bilan. Chetdan hozir endi xolis tarzda qarasangiz agar o'sha kuni Nasaf Rostdan ham kuchlimidi Navbahorga nisbatan? Boya aytib o'tganimdek, o'yin boshlangandan uje Nasaf bolalarga qaradim, o'zimizga qaradim, o'yinni yaxshi boshladik, yaxshi tempda boshladik. Shu qanaqadir bitta shu bitta pozitsion ashqalarni gol qo'yib yuborganimizdan keyin uje xohlaysizmi, xohlamaysizmi, uje oldinga intilishga harakat qilasiz, hamma funksiyalar buzilib ketadi. Keyin yo, birinchidan keyin kirdik, kiyinish xonasiga bizga taklif o'tishdi. Yo'qotadigan narsamiz yo'q, bitta o'yin, faqat shu vaqt olg'a intilish kerak, keyin uni bir-bir qildik. Qandaydir bor nasabda ham baribir qandaydir o'yin sxemasi bor, ularda rivojlangan. Shu mana shu ikkinchi golda ham qo'yib yuborganimiz bizga qattiq anaqa bo'ldi, ta'sir qildi. Shuni hisobiga baribir futbol bu, shuni hisobiga mag'lubiyatga uchradik. Davron Hoshimovning katta futbolga kirib kelishi qanaqa bo'lgan?
ancha erta boshlagansiz. Men o'zi chiqishim o'zi Sadaoliman. Yangi yerda sport maktabi ta'sis olganman. Undan keyin meni Paxtakor unaqasiga taklif qilishgan, akademiyaga taklif qilishgan. Shu yerda o'rinbosarlar tarkibida o'ynaganman. O'rinbosar tarkibdan keyin shu asos tarkibga o'ynashimga shans bo'lgan. Shu hamma 2011-yil debyut o'yinini boshlaganman. Kim jalb qilganda asos tarkibga? Asos tarkibga Viktor Jalilov meni taklif qilgan asos tarkibga. Keyin Samuel Vladislavich menga ishonch bildirgan. O'sha yillari yoshartirgan sostav qilib, o'shundan keyin shans bergan. O'sha 2011-yil debyut o'yinini boshlaganman oxirgi yillarda. O'sha Paxtakordagi faoliyatingizda ancha sovrinlar qo'lga kiritilgan. O'sha yillarni qanaqa eslaysiz? Baribir jamoani tark etganingizga ancha bo'ldi. Ha, o'sha yillarda masalan 2012-yildan o'sha polni o'ynashni boshladim. Endi bizda mana hamma yosh bolalar yig'ilgan, yoshlar yig'ilgan, Iskandar, Masharipov, Kirimov, shu bolalar yig'ilgandik. Biz pul uchun emas, biz faqat jamoa uchun o'ynardik u paytda, chunki biz o'zimiz ko'rsatib turib, o'zimiz akademiyadan chiqqan bolalar edi. Ko'proq harakat qilib, o'zimiz reklama qilishga harakat qilardik ko'proq. Ishonch bildirlardi bizga. O'shani hisobiga ham mana ko'p sovrinlar yutardik. Masalan, o'sha qiyin damlar bo'lgan, masalan 5-6 oylik olmaganimiz 10-12 tagacha adashmasam mukofot pullari qolib ketardi. Shunga qaramasdan ham biz bitta jamoa, bitta oila edik u payt. Hammamiz bir xil urvindagi anaqa bolalar edik. O'shani hisobiga ham ko'p anaqalar bo'lgan deb o'ylayman o'sha paytlar, rezultat bo'lgan deb o'ylayman. O'sha qiyin davrlarda Paxtakor bilan birga chempionlikni ham qo'lga kiritgansiz va o'sha bu yil 2022-yilgi navbahor kuchayib qaytdi. Mana shu ikkita jamoani solishtirsak, orasida juda ham katta farq bor, chunki navbahorda baribir ko'pchilik o'sha yaxshi daromad topadi futbolchilar. U yoqda o'zingiz aytganingizda kichkina pul evaziga o'sha akademiya tarbiyalanuvchilaridan iborat ekan. Ha, shu mana shu 2022-yil shu solishtiradigan bo'lsa, shu mana oldingi Paxtakorga solishtiradigan narsalarda shu bizga murabbiyimiz olib kirib oldi, o'sha muhitni olib kirishga harakat qildi. Jamoaviy ruhga olib kirishga harakat qildi. Shu narsa bari siz aytib o'tganingizdek, bari 2022-yilda bari top o'yinchilar bor, qimmat o'yinchilar bor, shunaqa o'yinchilar bor. Qanaqadir ozgina omad yetishmadimi deyman, qanaqadir ozgina birdamlik yetishmadimi, lekin shunchalik darajagacha olib keldi deb o'ylayman. Uje mana oxirida uje voy aytib o'tganim 4 ta o'yin qolganda uje komanda bir-birimizga shunaqa uje moslashib, bir-birimizni tushunadigan bo'lib qoldikki, qani edi yana mana shu sostav yig'ilsa, yana keyingi yilga masalan o'ynasangiz, uje bir-biringizni tushunishga harakat qilasiz deb borgan sari. Shuncha Paxtakorni tark etsangiz qanaqa bo'lgan? Matematika bo'yicha o'tsangiz. Shu 2017-yil 2-davradan Shota Arveladze jamoaga tashrif buyurdi. Tashrif buyurgandan keyin 2-guruhda уже полный команданы qarmog'iga oldi. Уже 4-ta 5-ta tur o'ynaganimdan keyin sariq kartochkalarim hisobi 4-ta yetib qoldi menda. Men tez yig'ilib qoladi, 4-ta yetib qolgandan keyin qandaydir shu yosh o'yinchi Hojak va Alijonovga imkoniyat berildi. Undan keyin qanaqadir meni Shota bilan уже 1 yil shartnoma qoluvdi. Paxtakor jamoasini. Bilmadim murabbiyga qanaqadir taktikami, qanaqa jihatlarim yoqmagan shekilli, keyin уже 6-tami tur o'ynamadim. Zaxirada qolindi. Shundan keyin tugagandan keyin, mavsum tugagandan keyin oldiga borib gaplashildi. Shunaqa bo'lsam, уже menga ishonch bildirmayotganligi qanaqadir shular sezildi. Keyin men Paxtakor rahbariyatidan so'radim, meni qo'yib yuborishini so'radim. Menga shu yo'lni ko'rsatishdi. Bari og'ir bo'ldi o'sha damlar, bari shuncha o'ynab yurgan jamoangizdan ketish bari. Uyga kelasiz, ishonmaysiz shu darajaga shunaqa bo'ldim, shu yerga jamoadan ketdim. Bari hali u payt yosh edim, o'ynashim kerak edi. O'shaning uchun o'ynaydigan joyga borib, yana faoliyatimni davom ettirishga harakat qildim. Menga masalan yaxshi pul taklif qilib, Paxtakorda qolishimni ham taklif qildi. Shu jamoada shuncha pulni olib qoldi. Bari uydagilarim, ota-onam bari, o'g'lim o'ynaydigan joyga bor, o'ynagin, hali yozsin degan uchun. O'shaning uchun o'ynash anaqasini tanladim. O'sha keyinchalik mana shu qaroringiz uchun afsuslanmadingizmi? Baribir Shota davrida ketma-ket chempionliklar qo'lga kiritildi, undan keyin kuboklar, o'sha oltin dubl, o'sha jamoani bir bo'lagi bo'lardi. Yo, to'g'ri, siz bergan savolni masalan ko'pchilik berishdi menga, Paxtakor muxlislari ham, o'sha tanishlarim ham. Yo, birinchi o'chirda men dadam o'zi sportchi bo'lganlar, dadamning gapini eshitdim, yo, o'g'lim o'ynaydigan joyga borib turib o'ynagin, hurmat qilgan joyga o'ynagin. Ertaga bu zaxirada o'tirib olayotgan puling senga tatimaydi va o'shaning uchun o'zing borganda o'zingni mehnatingga erishib o'zing olgan dedi. Boyasi aytib o'tganlar to'g'ri, titullar yutishdi, anaqalar bo'lishdi. Men faqat nima deydi, xursand bo'lib anaqa qilaman. Hech qachon chiqoraqlik qilib anaqa qilmayman.
nasib qilsa biz ham yana yutarmiz. Bari prosta endi hozir o'ynayapman. Bari o'shanchisini sab. Puldan ham, har qanaqa yutuqdan ham o'yin amaliyoti. O'yin amaliyotim bor. O'shanchisini xursandman. Lokomotivni o'sha bilamiz, kimga sir emas, muxlislari nisbatan kamroq va Lokomotiv o'sha Toshkentdagi o'yinlarini ham ko'pchilik anaqa tushmaydi tomoshabinlar. Aziyatasi bo'lmaydi. Birdan Namanganga bordingiz va u yerda umuman boshqacha muhit Namanganda o'ynash nisbatan yoqimliroq futbolchi uchun. Stadion to'la bo'lsa masalan. Ha, masalan, Navbahor jamoasi bilan 2018-da o'ynadim, keyin boyisiz aytganda Lokomotivga keldim. Yo'qda masalan, siz aytganda aura boshqacha, Lokomotiv umuman boshqacha aurada. Lekin menga notanishmasida bu anaqa endi har xil futbolchi bo'ladi-da, aurani masalan ko'taradigan futbolchi bo'ladi, aurani ko'tara olmaydigan futbolchi bo'ladi. Shu Namangan jamoasida o'ynab turib, shu narsaga anaqa ko'rdim-da, shu narsani ko'rdim. Masalan, menga aurada o'ynash masalan yoqadi, masalan qandaydir baqir chaqir, anaqalar bo'lsa yoqadi. Bir futbolchi aytadi, deydi, haqoratli so'zlar gapiryapti, shunaqa deydi, aytdim, eshitmadingmi? O'zingni o'yiningni o'yna bo'ldi, eshitma, faqat olib o'zingni ishingdan bo'ldi deyman. Shunaqa deysiz bor, odam psixologik futbolchilarda ham shunaqa bosib qo'yar ekan o'sha narsa. Men o'ylardim, balishda gapiraveradi, o'zing o'ynaversa bo'lar ekan deb o'ylardim futbolchilarda. Yo'q, unaqa emas ekan-da. O'shaning uchun namoqor kim kelsa, shuni bosimga tayyor bo'lishini hisobga olib, o'yna olaman deb o'zini psixologik tayyorlab kelish kerak ekan-da. 2022 yilga mavsum avvalida o'sha Samvel Babayan jamoa bosh murabbiyi sifatida tanishtirilgandan keyin mavsumga tayyorlanish jarayoni umuman boshqacha bo'ldi Navbahorda. O'sha o'tgan yillarga nisbatan ikki marta adashmasam xorijda yig'in tashkil qilindi. Umuman o'sha jarayonda bir qancha o'zgarishlar, masalan, cheklovlar qo'yildi futbolchilar oldiga. Mana shu mavsumga tayyorlanish jarayonida maqsad qo'yiladi jamoa oldiga. Agar ochiqchasiga aytadigan bo'lsak, sovrinli o'rinlar bo'lganmi yoki chempionlik bo'lganmi? Boshidan masalan sovrinli o'rinlar bo'lgan, boshidan shu birinchi o'zida shu chempionlik, Osiyo chempionligasini qo'lga kiritish bo'lgan. Har yili biz sizga Navbahorda masalan chempionlik, chempionlik deylar, bu shiorni olib tashlab masalan shu vaziyatga real qarab shu faqat shu oldimizga shu yaxshi maqsadlar qo'yilib, chempionlik ligasini olib, yuji mavsum davomida yana darsh gaplashib ketilaveradi deb, shu lekin baribir maksimal zadacha qo'yilgandi. Eng katta yuqori zadachalar qo'yilgandi. Demak, o'sha mavsum avvalida qo'yilgan natijaga erishildi desak xato bo'lmaydi. Ha, shunaqa desam bo'ladi. 70-80% xolos. Tushunarli. Davron Hoshimov oxirgi qizil kartochkasini qaysi hakamdan olgan? Esla olasizmi? Nechinchi yilda bo'lgan? Ikkinchi sariq emas, primer qizil. Yo'q, primer qizil. Yo'q, shunisini esla olmayman o'sha. Mana o'sha ancha yil bo'ldi. Xo'sh, qare. 2016 yilga mavsum 18-chi turida Paxtakor Buxoro o'yinida Toshkentda Olim Tolibjonov ko'rsatgan ekan sizga qizil kartochka. 2016-yil. 2016-yil. Oradan 6 yil o'tdi, yana. Bu orada faqat 2 marta ikkinchi sariq kartochka bilan maydondan chetlatilgansiz. Lekin o'sha muxlislar yoki boshqa jurnalistlarda ham Davron Hoshimov deganda o'sha juda ham qo'pol, ko'p qizil kartochka oladigan futbolchi o'sha xayoliga keladi. Mana shu nima bilan bog'liq? Men ham shunga shu savolga anaqa bo'laman. O'zim ham ko'p jurnalistlar, masalan, sudyalar ham masalan o'yindan chiqib ketish oldidan faqat meni ogohlantirishadi-da. Men uje undaqaman, men real yoki masalan o'yinchiga qarata tezroq azartni borganim uchundir, masalan, shunaqa tuyulib qolganim uchun futbol muxlislariga ham, jurnalistlarga ham hammaga-da. Masalan, o'zim ham hayotda ko'rib turibsizmi, hech qachon birontasini jarohat yetkazaman deb bormayman. Endi futbol bu baribir xohish. Xohish baribir bir narsangiz bilan ustunlik bo'lib turishi kerak-da. O'shaning uchun shunaqa o'ynashga qaror qilaman. Men уже boy aytib o'tganimdek, stadionga chiqqanimdan keyin hech narsani o'ylamayman. Уже faqat shu bugun jamoa yutsa, g'alaba qozonsak, o'sha narsani maqsadda chiqaman. Bo'lagan. O'shaning uchun shunaqa ta'sirot qoldirgan bo'lishi mumkin. Yana bitta shu mavzuda savol. Faoliyatingiz davom baribir murabbiylarda bo'ladi-yu. Kimnidir masalan raqib jamoani yetakchi o'yinchisini o'sha o'yindan chiqarish. Shu borada ham masalan kimnidir sindirish borasida hech anaqa bo'lgan, topshiriq bo'lganmi maydonda? Yo'q, unaqa sindirish borasida ta'sir bo'lmaydi. Masalan, chap qanotni polzashni vingerman, masalan, men o'ng qanotda o'ynaymanmi? Shuni to'xtatish, shuni kulcha shu o'yinchini yopish maqsad bo'ladi. Masalan, kamroq oldinga borib, orqada stroker o'ynash masalan maqsad qilinadi. Hech qachon
shunaqa sindirish, shunaqa degan narsa bo'lmaydi. Shuni ushlagan, hatto ushlagan, shu masalan kulcha o'yinchi, shu o'yinni hal qilishi mumkin degan anaqa beriladi bizga. Mana bizga bir kun oldin o'yinni raqiblar o'rganib chiqamiz, shunga qarab analiz qilib уже O'zbekistonda masalan hammani bilamiz, уже kim qanaqa o'ynaydi, shunga qarab tayyorlanamiz. Davron Xo'shayevga o'sha kimdir qo'rollashi kerak har bitta o'yinda siz qaysi futbolchiga nisbatan o'ynash nisbatan qiyinroq bo'lgan? Sizni eng ko'p qiynaydigan futbolchi shu paytgacha? Oldin mana shu Masharif bilan shu shunaqa bo'lib turardi, lekin Masharifni masalan hayotda ham o'rtog'imiz, unda qiyamiz, lekin уже o'yinga Paxtakor bilan Navbahorni Paxtakor bilan qanday bo'lsa, bir hafta oldin yozishmaymiz ham Telegramda, gaplashmaymiz ham, даже o'yinga chiqqan trapda ham so'rashmaymiz ham. Ha, maskani kiyib olsan deb qo'yadi. Ya, qo'yaver deymanda, shu mana shunaqa gaplar o'yinga tayyorgarlik bo'ladi-da, ya'ni o'yindan keyin yana telefonlashib, ko'rishib, anaqa qiladi. Shu. Tushunarli. Bu yil o'sha siz o'rtog'ingiz Paxtakor o'sha birga chiqqan davrlardan beri juda ham ko'p o'yinlarni birga o'tkazgansizlar. Yegor Krimets mavsum davomida faqat U21 chempionatda bitta o'yinda maydonga tushdi va o'sha adashmasam jarohatini yangilab oldi. Deyarli oxirgi 1,5 yil mobaynida o'ynamayapti. U bilan bog'lanish imkoni bo'lmagani va sizni do'stingizlik uchun so'rayman. Krimets o'zida kayfiyat qanaqa hozir? Baribir tushkunlik bo'lishi mumkin. Ancha vaqtdan beri maydonga tusha olmayapti shu borada. Krimets bilan haligacha ham masalan kecha ham bugun ham har doim aloqada muloqotda bo'lib turibmiz. Hozir u yana jarrohlik anaqasiga ketgan hozir xorijga. Xolosa уже dushanba, seshanba kunlariga уже anaqasiga yotadi. Unda ham boya aytib o'tirgan ozgina tushkunlik anaqasi bo'ldi. Endi professional futbolchi, baribir unga ta'kidlab o'tyapmiz, hali yoshsan, hali masalan yana 5-6 yil o'ynaysan degan narsa deb tanqidlar anaqa kelyapmiz, biriktirib kelyapmiz. Jamoadoshlarimiz ham Navbahor jamoasi ham ancha kirishib, уже komandamiz oilasi bo'lib qolganday. Yo, yaxshi, unaqa yomon tashkilman qilamiz. Xudo xolosa hozir qaytadi jarohatlarni qilsin qilib. Xudo xolosa yana katta maydonga tushadi degan umiddamiz. Hammamiz shuni kutyapmiz. Navbahorning bu yilgi tarkibida Paxtakor tarbiyalanuvchilari anchagina tashkil qiladi va o'sha oxirgi yillarda ikkala jamoa o'rtasidagi o'yinlar haqiqiy jangga aylanyapti. Masalan, baribir ko'pchilikni tarbiyalagan Paxtakor ko'pchilik futbolchi uchun qadrli maskanga aylanib qolgan. Mana shu o'ynash nisbatan qiyin emasmi? Masalan, maydonda yoki maydon tashqarisida ko'rdik, qaysidir holatlarda janjallashib ketgan joylari ham bo'ldi ikkita jamoani. Endi bu to'g'ri savol berdingiz. Endi bir kimdir aytadik, Paxtakorda masalan o'yna olmagan, Ibaq Navbahorga kelib o'ynayapti. U yerda bari qanaqadir jilaniya bo'ladi, kuchliroq bo'ladi-da, xohish ko'proq bo'ladi. O'zingizni ko'rsatish. Ha, o'zingiz ko'rsatishingiz masalan Paxtakor jamoasida o'ynagansiz masalan bunday bo'lgan, baribir u ham Navbahor ham yaxshi komanda, Paxtakor ham yaxshi komanda. Ikkala yaxshi komanda sharafi bo'ladi. Baribir bizga o'yinni oldin ham ta'kidlanadi, ikkalasi ham chempionlik harakat qilgan komanda bo'ladi. Har tarafda bosim bo'ladi, o'shani hisobi ham bo'ladi. Lekin Paxtakorda уже Paxtakor Navbahor уже bitta ashib kelsam уже yoki golga aylanib keladi yoki standart bo'ladi. O'shanga prinsipial o'yin bo'ladi-da. O'shaning uchun o'shani hisobiga ham azartga aylanib ketadi siz aytgandek. Tushunarli, Davron aka. Davron Xo'shayevni Navbahor bilan shartnomasi 31 dekabr kuni yakuniga yetadi va siz erkin agentga aylanishingiz mumkin. Keyingi rejalaringiz qanaqa? 2023 yilni ham Navbahorda o'tkazishni o'ylayapsizmi yoki boshqa variantlar o'ylab ko'rasizmi? Hozircha faqat dam olishdi, ozgina anaqa qilishni o'ylayapmiz. Endi hozir yaqinda Navbahor rahbariyati bilan gaplashdik, shu og'zaki kelishuvga erishdik. Hozircha og'zaki kelishuvga erishdik. Endi 26-da xolasi Toshkentda tadbirga kelishar ekan. Shundan keyin o'tirib yana qolgan anaqalar kontraktlar masalalar rasmiyatchiliklar hal qilib olamiz. Endi baribir hamma futbolistlar Chempionlar Ligasida o'ynashga ishtiyoqi baland bo'ladi. Baribir men o'ylashim bo'yicha har bitta futbolist ikkita tanlov bo'lsa, biz shu birinchilik Chempionlar Ligasini qo'yadi degan umiddaman baribir. Mana shunaqa umiddaman. Yaqindagina shunaqa xabar tarqaldi. Surxon jamoasi kelasi yilga yaxshi jamoa shakllantirmoqchi va Hamidjon Aktamov Davron Xo'shayevga ham qiziqib qolgan degan xabar tarqaldi. Bu qanchalik rost, sizga taklif bilan chiqishdimi? Yo'q, menga Surxon jamoasi bunaqa taklif chiqmadi. Lekin Aktamov bilan oldin Lokomotiv tarkibida gaplashib, bir-ikki muloqot qilganmiz. Lekin menga ofitsial taklif bilan chiqqanlari yo'q. Tushunarli. Davron aka, endi
nisbatan qiyinroq savol o'ylashni talab qiladigan 12 yildan beri katta futbolda bo'lsangiz, siz bilan birga bir jamoada o'ynagan futbolchilardan iborat ramziy jamoa tuzib berishingiz kerak bo'ladi. 11 kishilik. 11 kishilik. Hozirgi oldinda masalan O'tkir Yusuf bilan Paxtakor jamoasida ham dublyorda birga yurganmiz. Undan keyin Mashal jamoasiga ketgan, undan keyin Nasr jamoasiga ketgan. Keyin mana Yorqin Nabixor jamoasida necha yildan beri birga o'ynab kelyapmiz. Ektor Kuper vaqtida ham milliy terma jamoa uchun shunga O'tkir Yusupovni ko'rayman hozir karyeram bo'yicha. Darvozada O'tkir Yusupov. O'tkir Yusupov. Sxema qanaqa bo'ladi himoyachilarning? Shu 4-4-2 shu shunaqa taktika bo'ladi-da. O'ng qanotda. O'ng qanotda endi o'zimni o'ng qanotda. Yo'q, sen zaxira bo'ldi, mayli, o'zingiz bo'laman. O'rtada Igor Krebes bilan Ashurmatov. Rustam Ashurmatov. Rustam Ashurmatov. Chap qanotda masalan Denis bilan ham masalan zborda o'ynaganman. Sen Denisni ko'raman, masalan Denis bilan o'ynaganman, shunchalik ana qilgan. Apornida masalan Odil Xamirovek masalan hozir necha yillardan beri bir xil stabil уже o'yin ko'rsatib kelyapti. Yakin Leipzigga kim yaxshi harakat qildi. Leipzigga masalan prav o'zlashtida shuni bilaman Sherzod Karimov bilan masalan o'ynadi chunki ikkalamiz qanaqadir yonma-yondishki bo'ladi Sherzod Karimovni ko'raman. Oldinda masalan Igor Sergeyev bilan ko'p to'p surganmiz, Shomurodov bilan kamroq to'p surganmiz. Igor Sergeyev masalan. Siz aytyapsiz, karyerangiz davomida kim bilan yaxshi o'ynagansiz deyapsiz, shuni ko'raman. Orqaroqda desertga bo'lishu Jamshid Skandarov. Chapda shu aytib bo'yadi Masharifni. Tushunarli. Faoliyatingiz davomida baribir o'sha fullbeklarda oldidagi yarim himoyachi yoki winger bilan yaxshi anaqa svyazka bo'lish kerakmi? Siz bilan eng yaxshi tandem hosil qilgan o'sha hujumkor futbolchi Sherzod Karimov. Sherzod Karimov bo'lgan. Men bilaman. Paxtakor jamoasida necha yil davomida o'ynardik. Uj bir-birimizni shu darajada tushunardikki, masalan, Sherzod aka o'rtaga kirsa, uj bilardim qanaqa manevrlar bo'lishi, nimalar bo'lishini uj bir-birimizga qaramasdan bir-birimizni tushunardik-da. Shu darajada yaqin bo'lib ketgandik uj. Davron Xoshimov nazarida futbol tarixidagi eng yaxshi futbolchi kim? O'zbekiston tarixidan, futbol tarixidan. Ikkalasida ham, bitta O'zbekistonda aytasiz i o'zingiz kuzatgan davrda aytsangiz ham. Mana shu o'zim kuzatgan davrda eng yaxshi futbolchi emas, Odil akani bilaman. O'zbekistonda Odil Ahmedov mana chunki ular milliy terma jamoada ham ko'p o'ynadi bizchi poliyada har xil u faqat futbolchi emas ekanda, poliyada sizga как diktovat qilib turadi, pul nima bo'layapti o'shani. O'sha Odil akani bilaman. Shu jahonda masalan o'zimni qanotimni ko'rgan bo'lsam, shunday shu Maykunni bilaman, shu yorqin o'yinlari kuzatib, yorqin o'yinlarini ko'rsatgan, shuni bilaman. O'zingizni ham Maykun laqabi bilan chaqirsadi, mana shu laqabni olishingiz tarixi qanaqa bo'lgan? Kim ishlatgan birinchi marta? Shuni birinchi marta Zayniddin Tojiyev Paxtakor jamoasida o'ynardilar. Men yoshlarda o'ynardim, o'rinbosarlarda. Bilsangiz agar Asnovadan dublyorga ham ko'p o'yinchilar beradi-ku. O'sha payt bergan paytlari birga o'ynaganmiz, dublyorda o'ynaganmiz. Sen dedi, braziliyalik Maykunni bilasan, shunga o'xshab harakat qilar ekansan deb o'sha payt aytganlar. Shundan keyin o'sha Maykun anaqa qilib o'yinlarni polni tahlil qilib, shuni ko'rganman. O'sha birinchi marta Zayniddin Tojiyev qo'yganlar. Davron Xoshimov hech qachon unuta olmaydigan o'yin. O'sha o'yindan keyin xursandchilik nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Xursandchilik yuqori bo'ladi. Yoki masalan qaysidirdan xafa bo'lib qolgan bo'lishingiz mumkin, natijasi yutqizib qo'ygandan keyin. Eng alamli o'yin shu Koreyada bo'lgan, 2-1 mag'lubiyatga uchraganimiz bo'lgan. O'sha haligacha уже esimdan chiqmaydi, chunki u o'yinga biz juda qat'iy tayyorlagandik. O'shanda Samir Babayan trener ostida edi. Shunda men So'ng Myunxenga qarshi o'ynashim kerak bo'lgan. O'shanda bir kun xonasiga chaqirib turib so'ngda disk qilgan ekan, podborka qilib, so'ng disk qilib, mana diskni qo'limga berib, mana sizlarga katta kompyuter berib, mana shu polni podborkasini ko'rgan, so'ngni qaysi kuchli taraflari deb bir hafta oldin menga berib qo'ygan disklarni ko'rib, har kun yotishdan oldin ko'rardik, masalan, qanday qayoq oladi, nima qiladi. Tayyorlagan jamoaviy o'yinimiz ham yomon chiqmagan o'sha o'yinda. O'sha eng alamli mag'lubiyat o'sha qolgan, eng xursandchilik o'yinimiz.
Şu bana yakında buldu bana şu 2-3 yılda devamlı Paktok orada üyde kubuk tutkanımız uşa kubuktan çıkardım uşa nakab oldu şu ikalas tünarlı uşa Samuel Baba ben daha orada terma zamanı işlediz uşa payda kopçilik bilmezlik mümkün lakin muhlisler tomonidan terma zamanı bosum judayam kotarılıp ketgan va o'sha davrda Igor Sergeyev, Aleksandr Labanov kuchli bosim ostida qolib ketgandi. Mana shu jamoani ichidan bilasiz, birga maydonga chiqqansiz. O'yinga tayyorlanish jarayonida mana shu futbolchilar ruhiyati qanaqa bo'lardi? Oddiy misol, o'sha paytlar Igor bilan ko'p gaplashib turardik. Menga aytib Davron deyapti, "Daje shunaqa bosim ostida bo'layman, uyimning oldidagi do'kondan narsa olmoqchiman" deyapti. O'sha do'konchi daje deyapti, narsasini sotmadi menga deyapti. Yo qo'y senchi Igor unaqa bo'lishi mumkin sen yo deyapti sotmadi o'sha mahsulot turibdi lekin senga sotmayman deb aytdi deydi boshqa do'konga kirdi ham menda deb kuldi yo sen o'ylagan shunaqa narsalar uch bo'lyapti deb lekin shu Igorga qoil qoldim shunchalik bosimdan chiqib ketdi qayta oldi yana mana katta darajada masalan Qozog'istonda shunchalik to'p surib yurganiga masalan уже как futbol sifatida ham как odamgarchilik sifatida hurmatim yanada ham oshdi shu bolaga masalan chunki bilaman har kun aytib keladi ana taksisi ko'rib qoldim u menga gapirdi bu gapirdi deb o'sha paytlar kelgandan keyin jamoada siz aytgan gaplar bo'ladi shunday gaplar bo'lardida kuchli bosim ostidan chiqib ketganiga shu bolaga qoyil qolib shunday darajada o'ynab yuribdi o'zbek futbolida 3-3 kelishilgan o'yinlar uzoq yillardan beri o'sha futbolni eng og'ir kasali hisoblanib keladi futbol sifatida tahlil qilib ko'rsangiz bu yil mana shunaqa o'yinlar nisbatan kamaydimi bu yil umuman bunaqa o'yin bo'lmadi deb o'ylayman manimcha boya aytib o'tganimdek har bitta o'yin finalga chiqqanday chiqildi pastki pog'onada komandalar ham tepada yuqorida komandalar ham o'yin shunaqa bo'ldi deb o'ylayman bu yil navbahorni chempionlikdan qaysidir ma'noda mahrum qilgan o'yin sifatida bunyodkor bilan jardagi o'yinni eslasak bo'ladi ha bo'ladi o'sha o'yinda biz jamoada 3-4 ta asosiy o'yinchilari travma jarohat edi. Jarohatdan chiqib kelgandi. Endi qandaydir biz ham jarda o'yin olib bordik. Birinchi gol bizni sindirib qo'ydi. Har boy aytib o'tgandek, taktikalar o'zgarib ketdi. Bir-bir ham qildik. Ko'p vaziyatlardan foydalana olmadik. Oxirida keyin penaltidan mag'lub bo'ldik. O'sha o'yin masalan ancha uje chempionlikni to'xtatdi deb o'ylayman. O'sha o'yin deb o'ylayman. Davron Xo'shayev endigina 30 yoshni qarshi oldi va terma jamoa yangi murabbiy Srechkoga tanish ostida ham yig'inda bo'ldingiz, bitta o'yinga tushdingiz. Mana shu murabbiy bilan bevosita o'zingiz haqingizda muloqotda bo'lganmisiz? Uni keyingi rejalarga kirasizmi? Ya'ni Davron Xo'shayevni yana terma jamoada ko'rishimiz mumkinmi? O'sha o'tgan yili bir marta shu Ozarbayjonga Gruziyaga borildi, o'shuni bir marta shu jalb qilindi. Shunda menga bir taym shans berildi, masalan o'ynadim. Qo'limdan kelgancha. Endi u bilasizmi, trenerlar har xil trener bo'ladi. Masalan, bir xil trenerlarga boy aytib o'tganda, hozir kattangiz 5 ta himoyachi bilan o'ynayapti, lateral teparoq o'ynash kerak. Bir xil trenerlarga masalan 4 ta obrantilni anaqa bo'ladi, atakuvchi. Endi hamma trenerda har xil uslubi bo'ladi. O'shaning uchun men har doim o'zimni ustimda ishlashga davom etaman. Endi chaqiruv bo'lib qolsa borib o'ynashimiz mumkin. Bari O'zbekiston farzandimiz, O'zbekistonni shanni himoya qilishga har doim tayyormiz. Davron aka, terma jamoa mavzusida anchadan beri so'rayman deb yurgandim. Falastinga qarshi o'ynagansiz-da, Ektor Kuperda. Ha, Falastinda o'ynagan. Sun'iy maydonda bo'lgan. Sun'iy maydonda bo'ladi. O'sha o'yin haqida ko'pchilik mana shunaqa mish-mish yuradi anaqada. Murabbiyni ketkizish maqsadida futbolchilar o'sha bor kuchi bilan o'ynamagan degan. O'sha o'yinni ichida bo'lgansiz, jamoada kayfiyat qanaqa edi va o'sha bizga nima pand bergan o'sha kuni? Masalan, biz endi u payt yosh edik, endi o'sha payt bizda katta futbolchilar ham bor edi. Iskusunda polada bo'lish o'yinni bilardik, o'shaning uchun biz Chig'atoyda mashg'ulot olib bordik, 3-4 kun olib bordik, yo'lda bordik, Falastindan anani o'tdik, Izroildan o'tdik, har xil voqea anaqalarni ko'rdik, ya'ni urush anaqalarni ko'rdik. 2 kun mashg'ulot olib bordik. O'sha Suniy polada keyin o'yinga chiqdik, ham sal issiqroqda boshlandi o'yin. Masalan, anaqa Suniy polada bilasiz, futbolchini har bir ishi anaqa qovushavermaydi, yaxshi bo'lmaydi. Men lekin unaqa narsani o'yinda umuman sezmadim endi. Masalan, umuman bu darajada sezmadim. Keyin boy siz aytib o'tganda shunaqa gap-so'zlar chiqdi. Keyin qanaqadir analiz, o'zingizga o'zingiz analiz qilasiz, qanaqa bo'ldi, shunaqa holatda, bunaqa qilsa bo'lardi, bunaqa qilsa bo'lardi dedi. Lekin men unaqa narsaga уже
Rasa o'yladim da rasa bo'ldi deb o'ylamadim da men. Xo'p, o'sha davrda to'liq terma jamoaning asosiy himoyachilaridan biri edingiz va barcha yig'inlarda ishtirok etgansiz. Ekster Kuper qanaqa murabbiy edi va u bilan o'sha jamoaning yetakchi futbolchilari o'rtasidagi munosabat har doim yaxshi bo'lganmi? Yaxshi muloqot edi. U bitta odam emas, u ves jamoani yaxshi ko'rardi. Birda yaxshi ko'rardi. Masalan, mashg'ulotdan keyin saunaga kirardik. Saunada ham Ekster Kuper o'zlari ham kirib kelardi. Hamma bilan hazil-huzur qilib, hammaga birday qarardi. Siz ikkinchi tarkibda bo'lasizmi, asos tarkibda bo'lasizmi? Hamma bilan bir xil muloqotda bo'lib, bir xil o'rinda bo'lasiz. Masalan, daji Odil aka ham shu komanda jamoa sardorida bir kun shu saunada ikkalasi gaplashib, shu biznes haqlarida gaplashib, kulishib, shunaqa shularga yaqinlashib bo'lib ketgan edi. Har trofodan keyin obizatni hamma sauna basenga yig'lardi. Ves komanda kirish obizatni kiydi. Jamoa shu darajada уже birib ketgandi, bo'yicha aytgan savollarda endi u menga уже qorong'u. Men o'zim ko'zimni ko'rganimdan shuni bilaman. Jamoa shunaqa shakllangan o'sha payt Kuper davrida. Tushunarli. Bu yil Navbahor jamoasi o'sha Timur Kapadze boshchiligidagi Olimpikni chempionat doirasida mag'lub qila olmadik ikkala o'yinda ham. Mana shu loyiha haqida o'sha tashkil topganda turli xil salbiy, ijobiy fikrlar bo'lgan. Siz 2-3 ta o'yinda maydonga tushdingiz, bittasida yutdingiz va Olimpik jamoasi umuman Timur Kapadzening futbol haqida fikringiz qanaqa? Timur Kapadzening shogirdlari bollari chunki ular yosh bollar, talantli bollar hammasi 500 ga mana Osiyo chempionatida 500 ga yaxshi finalgacha borishmadi chunki 80% shu olimpik bollari harakat qildi. Boy aytib o'tgan ular katta futbolga uje tayyorligini uje birinchi o'yinda yo'q bilgandim. Lokomotiv bir o'ynaganimizda, Lokomotiv poliyasida bir o'ynagan katta futbolga tayyorligini ular yuqori pressing asosida harakatlanadi. Har birtasi murabbiy berilgan vazifani har birtasi to'liq bajaradi. Masalan, chem katta futbolchilarga qaraganda ular to'liq bajarishadi. Shuni ahamiyat bo'ldi. Yo ularda ishtiyoq, kuchliligini bildim. Ularga qarshi o'ynab turib, daj mashita kubokda birini yutganimizda ham ularda shunaqa katta jilani bor edi. Endi ko'rinadi-yu bola borada. 3 marta o'ynagan bo'lsa, uchalasida ham uje bilindi bu bolalarga уже taktik jihatdan ham уже boyagi samojilani ham talant borsa ham hamma narsa to'g'ri yo'lda ketayotganligini уже o'shanda bildikda. To'g'ri aka, keyingi savolim o'sha bu yil o'sha ko'pchilik uchun kutilmaganda qanaqadir bomba xabar sifatida qarasak ham bo'ladi. Kaxima Xarazeva Lokomotiv haqida o'sha yoqimsiz xabarlar chiqdi. Keyinchalik Kaxi katta futboldan chetlashtirildi. Siz Kaxi bilan bitta jamoada o'ynagansiz. Lokomotiv sobiq klubingiz hisoblanadi. Shunaqa xabarlar siz uchun kutilmagan bo'ldimi va ishondingizmi? Yo, mana shu xabar chiqqandan keyin, u xabar chiqmasdan oldin 1 hafta 10 kun oldin biz Kaxi bilan anaqa salom alayqib turardik, salom alayqib turardik. Bu xabar chiqqandan keyin men o'zim hayron qoldim, shokka tushib qoldim. Kutilmagan xabar, Paxtakor jamoasining birga o'ynardik. Bizda jamoa sardorimiz edi, 2-3 yil kamon sardori bo'lgan. Masalan, umuman bizga bunaqa o'yin bo'lishi haqida ham gap umuman aytmagan. Naborot o'zi bu narsaga qarshilik bo'lardi. O'zim chunki o'zim guvohi bo'lganman shu o'yinlarda. Davay sivonda chiqamiz, bugun bo'y bo'ladi, uramiz bugun. Davay bizda o'yin deb Naborot komandaga har doim ruhiy tayyorgarlik berardi. Shunaqa berardi. Bu xabar chiqqandan keyin siz aytganda shokka tushib qoldim, hayron qoldim. Keyin bu qarorlar, shu futboldan olib tashlaydigan qarorlar bo'ldi. Endi bu bilmadim, endi odam ichida bo'ladi deydi, o'shanga hech narsa deya olmayman. Men o'z fikrimni aytdim hozir. Tushunarli. Endi biroz jahon futboli haqida gaplashsak, Davron Hoshimov qaysi jamoaga muxlislik qiladi bolaligidan? Bolaligimda masalan men Germaniyaga qilardim. Germaniya o'yini hammasi tezkor. Klublardan? Klublardan Real Madrid. Real Madrid. Tushunarli. Demak, Qatardagi jahon chempionatida ham Germaniyaga muxlislik qilasiz. Oldingisi ham Germaniyaga valet qilaman, hozir ham Germaniyaga valet qilayapmiz. Yaponiya bilan o'yin haqida fikrlaringiz qanaqa? Yaponiya bilan o'yinda polni to'liq ko'rdim o'yinda. Masalan, Germaniyada ham yaxshi momentlar bo'ldi. Momentlar unumli foydalanilmadi. Keyin qandaydir ular orqada Rudigerlar qandaydir erkinlik bilan o'ynashyapti. Уже как mensimaganda ko'rdingizmi epizodlarda? Shunaqa bo'ldi. Qandaydir ular bezjlana chiqdi deb o'ylaymanda o'sha o'yinga. Endi qolgan o'yinlarda endi hozir ko'rasiz, qolgan o'yinlarda o'sha boshqacha Germaniyani ko'rasiz deb o'ylayman. Chempionlik imkoniyati bormi hali ham? Chempionlikda endi bilmadim, balet qilaman. Mana shu mundialda eng kuchli jamoa sifatida kimni ko'rsasiz? Masalan, hozir Braziliya hozir yaxshi jamoa deb, masalan Braziliyalar o'yin ko'rsatmadi. Endi bu o'ynaydimi?
İspanya yaxşı oynadı. İspanya yaxşı oynadı. Mən oylayman şu Braziliya ilə Germaniya çıxsa kerak. O Argentina mə Saudiya məğlubiyyət keçirdi. Keçə Yaponiya ham qaysıdır məğlubiyyət sensasiya göstərdi. Bizə hər daim bu jamoalar bilan o'sha qita chempionatlarda, jahon chempionat saralashida ro'baro kelamiz, ko'p bellashamiz. Ular ko'rsatyaptiki, Osiyo futboli harakat qilsak, Janubiy Amerikadan ham, Yevropadan ham qolishmasligi mumkin. Siz mana shu Osiyoni ikkita qita futboli bilan solishtirganda, qachondir ularni darajasiga chiqishimiz uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Bilmadim, masalan, boyisi aytganda Saudiya masalan, Argentinaga masalan, jismoniy taraflama hech qanaqa past o'yin ko'rsatgani yo'q. Masalan, Yaponiya ham Germaniyaga qarshi teppa-teng ustunlik qilib berdi. Endi men uju ko'p futbolchilar ko'rasiz, ko'p futbolchilar Yaponiya terma jamoasida ham hammasi Yevropa komandalarida to'p suradi masalan. Saudiyaning bolalari uju necha yillardan beri bir-biriga shakllangan bolalar uju. Funksionalni, fizikiy uju ularda berilayotgan e'tiborlar, sharoitlar masalan, uju zaytganda azgina qoldi Yevropaga yetib qolishga bejizga emas bunaqa rejalar bo'layotgani. Hamma o'ylayapti, oddiy anaqa deb o'ylayapti. Baribir shu qancha mehnat bor orqasida. Saudiyada o'sha bayram sifatida qarshi o'rinda Argentina mag'lub bo'lsa va har bir futbolchiga 2,5 million dollardan mukofot pullari e'lon qilindi. Davron Hoshimov eng katta mukofot puli premiyani qaysi o'yinda? Endi shu milliy terma jamoada shu YouTube Qatar deb kelganimizda o'shanda yaxshigina mablag' olganmiz O'zbekiston futbol federatsiyasidan o'shanda o'sha eng katta olganim o'sha klubda unaqa katta bo'lmaydi. Klubda unaqa katta bo'lmaydi. Milliy terma jamoada o'shanda Qatar deb kelganimizda o'sha Igor Kremes kalada urganda o'shanda eng katta o'sha premiya olganman o'shanda. Tushunarli. Doğru nege? Acayip suhbat için sizge rahmat. Rahmat. Eğer suhbat okulada kana kadar fikirler iz, tilagiler iz, yok kim kadar nispeten uşa müracaat iz bu sefer benim ama. Şu müracaatım şu Nabokhor cemaatige, Nabokhor rahbariyetige, Nabokhor vilayet hakimi Şoka Şakırcanıçge. Birinci ölçüde Nabokhor muhlislerige, şunçalik kolla kuvvetlegenige cemaatine. Nabokhor'da bosh naqa kattalari Otabek aka, Oybek akalarga, boyat o'tgan hokimimizga, murabbiylar shtabiga, hammasiga shu minnatdorchilik bildiraman. Shunday jamoani shakllantirib, shu darajaga yetib kelganimizga. Yana xudo xolasa yana shu jamoa bilan yuqori yutuqlarni qo'lga kiritamiz degan umiddaman. Biz ham bu bilan to'xtab qolmaysizlar degan umiddamiz va kelasi yil Osiyo maydonlarida omad tilaymiz. Xudo xolasa, rahmat.